Assalomu alaykum azizlar, yaxshimisizlar, salomatsizlar. Endi bu yerda xudo xolasa Qo'shko'pir. Ava, qalaversa Qashqadaryo. Ava, yana shu 4 kundan nada hammada azizlar yig'ilgan bir taksist, ava, bir buxgalter, bir yana bir kasblar egalari. Lekin hammasi sana shinavandalari. Dedi, yana dafa yuringni eshitib, shu dafa yuringdan ilhom olib, ava, xursand bo'lib, shu dafa yuringni ko'rib, Otabek Niyoziy Otabek Niyoziy, salom rahmat, Oybekulla salom rahmat, sendan ko'rib, yam xopizni o'zing bilasan, men bir traktorchiman, bir zamon traktorchiman, va shundan bir evidensiya aytganlar yig'nab, hammamiz birgalikda shu dapa yuring emas bu. Ina yuring ham emas. O'zlarimizni yuring, ona yuring, ini yuring, Abdullohim yuring bo'ladi bu. Sog' bo'lmas, salomat bo'linglar, shuni eshitsangizlar, xudo xolasa like bosib, baho berasiz deb umiddamiz. Sog' bo'lmas, salomat bo'linglar, ibedini Qashqadaryodan keyin mashhur taksist. Qashqadaryodan keyin mashhur taksist Rashid akam bor. Navbatni Rashid akamga beramiz. Ketmoqdaman
kelganingda aldidilar ki bu yigit kanuzaramar kelganingda aldidilar ki bu yigit kanuzaramar ketmagindan oxir ayt bor mu zarar ketmoqdaman na ishon chu na qonun chu na ko'ngildan ochmagan na ishon chu na qonun chu na ko'ngildan ochmagan barchasidan ushbukun yo'q dursanar ketmoqdaman barchasidan ushbukun yo'q dursanar ketmoqdaman Reşteke malade sağ olun. İki ses var.